Salom, voy. Voy, assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Man o'zim chiqib kelaveruvdim-da. Anavi Rahmat kattakon. Bezovta qilmadim. Kiyinishim kerak edi. O'shanga. Sizni ko'rsa bo'ladimi? A, telefon. Mana shu ko'cha sovuq ekanda, suvda qolib ketdi odam. Suv choy qilib beraman, yaxshi narxga olib qolsangiz. Ya. Oldingi safar zo'r narxga olib qoldingiz. O'shaning uchun yana sizga ishondim, telefon qilib. 10 tamidi sikllar? 10 ta dotimiz. 10 ta зарядка olgan. Nechi pul? 1700 danmi? 1700? 1700 dan qimmat manimcha hozir Pro. Yo'q, adashyapsiz. Реально, o'zi Man narxidan точно narxini bilmayman deb подарка ga kelganda. Ha. O'shaning uchun man Shunaqa hozir dengda. Bunaqa rangini xohlamayapman. 1400 beraman. Orange rangini xohlayapman. Давай, xohlaysiz, buni olib qolasiz. Ertaga man boraman, orange rangini qilib berasiz. Bo'l. Muammo yo'q. 1700. Yo'q, 1700 qimmat. Qarang, 1450 beraman. Просто oldingi safar ham o'zidan olganim uchun chiroyli narx olib Mana ham sizga ishonganim uchun zo'r narxga olib qolgan, shu akam meni chaqirdi deb. Коробка si qayerda? Коробка si shu yerda, hamma narsasi bor, зарядка lari ham borda. Xo'p, nechi pul bo'ladi ekan? Oxiri 1,5 ming, sizniki ham emas, meniki ham emas. Yo'q. 50 dollarga talashadigan odam emassiz, bilaman. Hop, 1,5 mingga oladigan bo'lsam, xudo xohlasa. Вообще четко. Ishonsangiz Hop, bo'ladi. o'zi 1700 dan balandroq bo'lsa, 10 ta sikl 1,5 mingga ko'taradi. Ko'taradi, конечно. Rozimisiz? Tamom, ko'tarardi. Rozimisiz? Siz bo'lganingiz uchun roziman. Давай. O'zingiz pulingizga kelmaganda. Да, подарка ga o'shaning uchun. Lekin ertaga boraman, qarang, anaqa orange rangini. O'zim olib kelaman. Agar Bo'ladi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 11, 12, 13, 14, 15. Bezda ichi yaxshi bo'ldi, to'g'ri. Baraka. Sanayapsiz. Sizga. Sanab ko'ra oling. Sizga ishonaman. Yo, sanavering baribir. Xudo xohlasa, kimga ishonchli xizmatlar kerak bo'lsa, o'zimiz borib olib ketamiz. Bizaga aloqaga chiqsanglar bo'ladi. 15. To'g'rimi? To'ppa-to'g'ri. Shaqillashi boshqachada. Да. Hop, manga коробка larni коробка larni olib chiqib bersangiz, sinov. Xo'p, bo'ladi. Hozir chiqib beraman. Yo'q. Siz shu Yo'q, mayli, olib chiqib beravering, shu yerda kutib turaman sizni. Yo'q, ishni yopib qo'ymoqchi edim. Keyin xaridor bo'lishdi.